Tanlanmagan kasb doim oson ko'rinaveradi. Undan kelayotgan daromad ham yuqori tuyulish tabiiy. Ammo bularning barchasi xom xayol. Har yerda qiyinchilik borligini oramizdagi odamlar orqali isbotlovchi tosh tarozi. Yana efirda sizlar bilan Kamina Sardorbek. Assalomu alaykum. RTV da tosh tarozi. Aktrisa Feruza Meliboyeva tovuqlar bilan bozorda. Qo'qo'qo'qo tabaka. Men asli taksigim bozorchi, ovqat bozordan chiqqanman. Voy, tovba qildim-i. Hayoti gaplar, gapiraklar ya. Tabaka oling. Sotilmasa o'zim yeb ketaman-da, rozi bo'lasiz. Yonda shashidan bitta yebdi. Oling, mana buni soting. Sot o'zingiz. Sotasiz. Tanishing. Bizning bu galgi qahramonlarimiz. Bozorga kirib kelaman, boshlayman, savdodan boshlayman. Boshlaymiz soat 11 da ham bo'lishi mumkin savdoda. 11 da ham bo'lmasligi mumkin savdoda. Ayollar kelib qolsa egachi, seni opang urg'isin. Opang urg'isin deymiz. Yigitlar kelsa keling bolam, katrakshi keling peshvo deyman. Ya'ni ishon bo'va deganday ma'noni bildiradi ham. O'sha mashhur Chorsu ovqat bozori va unga notanish bo'lgan Feruza Meliboyeva. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom Sardor. Juda notanish emas. Ovqat yegani kelib turaman bu yerda tez-tez. Bugun siz ovqat yegani emas, xizmatda bo'lasiz. Oho, bilasizmi Sardor? Men faoliyatim davomida juda ko'p sotuvchilik qilganman. Parfyumeriya sotganman, odamlarni sotganman. Muhim odam sotgan bo'lsangiz, endi hammasini eplaysiz. Endi ovqatni ham sotib ko'raman. Muhabbat topani o'rniga bir kuningizni ana shu bozorda o'tkazasiz, eplay olasizmi? Yoqib qolsa-chi? Yoqib qolsa mayli, qolasiz va san'at sizdan voz kechadi. Faqat o'zingiz yeb qo'ymasangiz bo'lgani hammasini. Garantiya berolmayman, so'rab olishim kerak opadan. Qani ketdik, yuring. Ketdik. Assalomu alaykum, Muhabbat opa. Qalaysiz, salomatmisiz? Bay bay, hididan qarang, qarang. Buni sotish kerakmi yo? Endi bildim, yish kerak. Endi tushundim, yish kerak. Muhabbat opa, bo'ldi. Siz bir kun ushbu Chorsu ovqat bozorini tark etasiz va biz bilan o'zingizni san'atda sinab ko'rasiz. Ungacha esa Feruza opamiz sizning ishingizni boplab ishlaydi. Muhabbat opa, mabodo sizga yoqsa aktrisalik, bu yoqqa qaytmang. O'rinsiz. Bo'ldi. Feruza opa hozir ovqatlarni ko'rib shunaqa deyapti-da, qorni to'ygandan keyin ketkisi kelib qoladi. Ana endi Feruza opa tezroq kiyimlarini alishtirib chiqsa, savdogarlikdagi faoliyatini boshlardi. Da-da-da-dan. Ye, ye. Haqiqiy savdogar, haqiqiy savdogar. Yarashibdi-yu opagina, fartukni noto'g'ri taqib olibsiz. Teskari taqib olibsiz. Teskari taqib olibsiz. Hayajon bor. Fartukni banki bu yoqda. Ana, bank bu, bank. Ana, endi boshlasak ham bo'laveradi. Nima ish qilishlaringizni-yu? Xaridor kelganda he-he-he deb kutib olishlaringizni hammasini o'rgating endi. Albatta, albatta. Sabr qiling. Issiq berib ketmasangiz bo'lgani. Voy, bir 5 kilo tasharmidim deyman-da. Kechan. Lekin nima bo'lishi mumkin emas. 5 kilo tashlab 5 kilo yig'ib ketaman yana. Qani boshladik. Muhabbat opajon, bularning narxnomasi qanday endi? 100 gram 6 ming bo'lib, 60 ming. Kilosi 60 ming. 300 gram bo'lsa, mana bu yerda tortib va mana buni butunini so'rasangiz, kilosi 60 ming. Kilosi 60 ming, ham yonboq narxlarda. Yaxshilab sotib 50 kellik bo'lishib olamiz pulini. 50 kellik bo'lishib olamiz pulini. Men artsmanmi desam, ular arts ekan. Men ularning oldida tomoshabin ekanman. Mayli, men ham bir kun endi to'y qashamlarni tashab keldim-da, endi quruq ketmang deyman. Bola chaqa bor uyda, 4 ta bola, bitta er. Xudoga shukr. Kelib qoling, olib qoling, tabakalar bor azizlarim. Biqqillab qaynab turishini qarang. Bir yesiz og'zingizda yirib ketadi. Qani kelinglar. Ha, ko'rolmayapsizlarmi? No'xat so'rak, osh, tabakalar bor. Kelib qolinglar, kelinglar. Ha, yaxshimisizlar? Bir yesinglar og'zingizda yiriydi. Kechgacha keta olmay qolasizlar. Narxi arzon, arzon. Tuxumni yutib kelsam bo'lar ekan. Hech kim kelmayapti-ku. No'xat so'rak, tabakalar bor. Keling, keling qoqindu. Yaxshimisiz, sog' salomatmisiz? 100 grammi 6 ming. 300 grammi 18 ming. 1 kilosi 60 ming, uka jonim. Xo'sh, qanaqasidan bu? Bu ham 1 kilosi 60 ming. Gazda pishgan. Shunaqa mazali yesiz og'zingizda eriydi. Tog'oralarga ham olib ketsangiz bo'ladi. Kelinimdan so'rangchi, bir tog'ora qilib beraymi? Oling, olib qoling. Choy, non, salatlarimiz hammasi ichida. O'ting, men o'zim olib boraman. Qancha kerak? O'ting orqaga.
300 gram bo'ladi mi? Keling, o'ting. Ama sen nima qilasan, odamni avara qilib, charchatib hammasini so'raydi. Aktrisalik qilaversam bo'lmasmidi? Issiqda erib ketyapman, anu bola to'g'ri aytgan ekan, erib ketasiz deb. Buni qidinichi, a? Voy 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 voy. Ay. Shovqinligini ayting, buni shovqinligini. Amaki tiqillatmay yuving. Buncha ko'p sizlarga odam kelyapti. Ey egachi. Buncha ko'p odam kelyapti. Qadim osh sotolmay tabakaga ham o'tkizvaring. Timmi bir qozon oshingiz sotib yotishingizni qarang. O'tkizvaring. Qo'ni qo'shnini ham o'ylash kerak ozgina. Eplay olasizmi? Harakat qilamiz. Lekin tabakalar qolib ketdi. Zararsiz o'tdi yonimda o'rtoqlarim qarashib olishadi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Mahbuba opa. Salomatmisiz, sog'mısız, charchamayapsiz, bormisiz, omonmisiz? Keling opa. Yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi o'zingiz xizmatlar bilan? Sizga yangi shogird olib keldik. Garchi yoshlari biroz sizdan yuqoriroq bo'lsa-da, hurmatga sazovor bo'lsa-da, ustoz bo'lasiz. Zo'r aktrisa bo'lish kerakki, Feruz opa bozorda qolib ketish kerak. Albatta, figuralar bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Lekin ijodda. Ijodda, ijod. Bog'im bor, bog'im bor, o'rgilay. Bog'imda anorim bor. Armani yo'q yigit mana, jonni sevgan yorim bor. Bog'im bor, bog'im bor, jonni sevgan yorim bor. Yaxshi ovozingiz juda. Bo'ladi. San'at tanlasangiz bo'larkan. Raqsni ham yaxshi ko'raman, raqsni yaxshi o'ynayman, juda chiroyli o'ynayman. Toy qachon bo'lsa, Muhabbat opa boshlab yeydi ichib. Tanishadi-da. Vaqti bormadim o'zimmi? Issiqda kunida kim ham tabakka yerdi hozir? Toy qachon ham bo'lmasa, bir tog'ora tanish bilichilik qilib sotib yuborarmidim olib kelib, ha? Tabakka yeysizmi? Keling. Keling, tabakkalarga keling. Kelin qoqindi, uni qochasiz. Sizlarga qarashib turib qolayna, maki. Nima qilish bor ey? Ha? Sashlingiz qilash bor ey? Oson emas bu maydon ichida turmoq, povarlarni panjasiga panja urmoq degan ekan aka. To'g'rimi? Bilmayim bosdim tikanni, tortadurman jabrini. Ha? Ovozim ham qolmadi mana baqiraman deb. Undan tinchgina teatrda o'ynab yuraversam bo'lmasmidi-ya? Bir to'yga borardim, izzat hurmat bilan kutib olardi, oldimga osh dasturxonlarni qo'yardi. Mana o'zimga o'zim xizmat qilib o'tiribman. Amaki, meni pastuda moshida bo'ladilar shekilli. Olib keling yana bo'lsa. Qo'ni qo'shni qarindosh urug'dikini ham yig'ib olib kelavering, yuvib beraveraman. Bir kep qapqiz, olib keling. O, nariyoqdagilarnikini ham yig'ib olib keling. Kep qoling, tab mana, mana, kinay, tabaka, tabaka, tabaka. Vuuu, qoqindu. Kuda vi? Vuuu, qoqindu. Kuda, kuda, suda, suda, tabakaga. Hozir shashlik siqilayman endi, oxiri, hech bo'la sotilmay. Siqilashvoringmi? Hozir. Tabakada hech kim yo'qmi? Siqib bering, chiqar, menga o'rgating-chi endi. Xo'sh. Birinchi yog' solasizmi, yo go'sht ekan-a? Birinchi go'sht. Niyam oson masak yana siqilasan amaki. Voy qo'lim. Endi buni o'zim pishirib, o'zim sotib beraman, bo'ladimi? Alohida qilib qo'ying. Juda sotilmasa o'zim yeb ketaman-da, rozi bo'lasiz. Yo'qat so'rak, osh tabakalar bor, kelib qolinglar. Qat hech kim kelmasa-ya? Sotolmay ketsam nima bo'ladi tabakamda? Ha? Kelib qoladimi? Qanaqadir bir ism rasmi yo'qmi, bir narsalar tutatib, suf-kuf qilib yopiladimi?
Firuza, Meliboyeva birga kelin salonga chiqamiz har doim. Endi unda o'tishingiz kerakda siz. Men hozir salomdan ikki qator yoki to'rtdan aytaman. Siz keyin davom ettirasiz. Avval boshlab aytaylik, gunoh bo'lsa qaytaylik. Yer ko'kni nam qilgan, ikki yoshni bir qilgan. Salom, salom. Kelin salom, Allohimga bir salom. Salom, salom. Kelin salom, payg'ambarlarga salom. Ammalarga ayting endi siz. Kelin salom bo'lvatdi. Qarang kimlar kelyapti? Amma joni qaydadir? Keling, keling, kelinga boshlariga qo'yinglar. Parnaslarni beringlar, amma janga bir salom, xola pasha tayyor tursin. Ana, tayyor ekans, bo'ldi, ikkalamiz chiqib ketamiz, yurus. Qolding yo'lda, bemalol bozorda yuraver. Bo'ldi, yuravering bozorda. Ketdingmi? Ketdik. Kasbni ham bozori chaqqon. Oshni ham bozori chaqqon. Norin, osh, no'xat, so'rak, tabakalar bor. Kelinglar, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, egachi? Sog' salomatmisiz? Qanaqasidan qibiray, tog'aragami? Ma'ruf, ha? Bo'l. Tanimadingizmi meni? Men Muhabbat opaning singillari bo'laman. Siz kimgadir o'xshatmaysizmi? Voy, yo'q, hamma o'sha artistga o'xshatadi. Men asli taktugim bozorchi, ovqat bozordan chiqqanman. Buni 100 grammi 6000. 1 kilosi 60000. 300 gram bir portisi 300 gram. 18 ming. Qanaqasidan qilib bering? Ha? Sizni yaxshi ko'rganim uchun kelib qola qoling. Voy, o'zim o'rgili. Ushani ayting, yo mendan qo'rqishyaptimi yoki ishonmayaptimi? Artsam tabakka sotadimi deb qochib ketyaptimi nari yoqdan? 10 minglik qilib bering-a. Bo'ldi. Yaxshida. To'g'risini aytsam-chi, osonmas ekan buni ham sotish lekin. Sizga o'xshagan rahimdir klientlar kelib qolsa, kechgacha sotilib ketarmidi? Voy, tarozini yordam bering, yaqki. Ha. Qanchalik bo'ldi bu? 36000. Bo'ldi, bo'pti, oshib ketib qapti-yu, maylimi? Bo'ldi, bo'ldi, hozir. Xo'p. Paketga hisob beramanmi endi? Ha, yedingiz-a? Rahmat, sağ bo'ling. Meni o'ylaganingiz uchun katta rahmat. Ha, paket kim so'ng? Ha, bu qora paketga hisob beraman. Bor. Mana hammasidan bor. Men maqtabatman. Yo'q. Sağ bo'ling. Rahmat. Keltiring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? 100 gram 6000 so'm, 300 gram 18 ming, 1 kilo 60 ming. Bunisi ham xuddi shunaqa. Ha? Tushirib beramanmi? Yo'q, tushirib bera olmayman, lekin bo'lishi aynan. O'zi arzon aytyapman. Qanchalik bering? Yo, aylanib nima qilibsiz? Shundan olavering. Aylansangiz ketdingiz, aylantirib ketishadi sizni. Ha? Aylanib kelaymish. Aylanib qolmasin boshingiz tag'in aylanib. Tabakalar bor. Keling. Voy toba, odamlar qariydi, kuladi, ketadi, olmaydi. Voy tabakadan ham olinglar, kelinglar. O'zim pishirgan shashlikni o'zim sotib bersammikan, o'zim sixlaganmi? Keling, mana tabakalardan olinglar. Keling. Ana xotinni pulini berib olay, qani xola. Yo'q, opa qani boyagi opa. Ibi, 30 mingga bitta tabaka olib ketdimi mana bunaqangi? Qancha turardi u? Yo'q. Hali savdo bo'lmadi aka. Bu savdo bo'lgan yo'q. Yaramga tush sepmang deb aytsam bo'lar ekan-a. Voy. Ha, yana nima bo'ldi? Aytsam dilim, aytmasam dilim degandek butun vujudim yonibotdi. Butun vujudim yonib. Ishonasiz, 10 yildan beri farzandim. Erimni febbi farzand ko'rsam, yuraklarim achib ketadi. Onani yetaklab yurganini ko'rsam, ovozim kuyib ketadi. Qachon bo'ladi farzand? Shayton. Hammasi yaxshi bo'ladi. Chida olmayman, chida olmayman. Qachon? Xudodan shunday iltijo qilaman. Hammasi oldinda dedim men sizga. Chapchab ketdim bu dardan mollada.
Hayatı çarşak gittim. Yatsam, dursam, kıyalım şu farzatta. Ey Kuda, yaratken egen Kadir Kuda. Özün yallakken yardımınlığa muhtaçma. Adası Kuda halısı bize deyen farzan buladı. Güzekli, egizekler buladı. Rol oynaş asılmaz bizge. Çıkamız indir roldan. Kulağımız. Buldu. Asılmaz. Minan yolla vardığımız. Buldu çıkamız halıktan. Kısmet gördük zor yığınlar siz. Hayır, endi ibat çıkartan rolünü oynayayım. Vay, tuğba kaldın. Hayadi, yapmayın, yapmayın. O'z rollari bilan ko'pchilikni e'tiborga tushgan Firuza Melibayeva. Xo'sh, nimaga epla olmayapsiz? Yana keldingizmi? Yarimga tusib ko'rmang, epla olmayapsiz deb. Yo'q. Eplay olmayapsiz. Klet yo'q. Sotish kerak bularni, qarang. Xudoga shukr, mana 30 ming so'mlik savdo qildim. Barakasini bersin, ukajon. Bilasizmi, ijara haqqi 50 ming so'm o'zi bir kunga turganingizga. Minusga kiryapmizmi, minusga? Nima qilishimga keta qolaylik. Qayerga ketasiz? Qarang. Teatrga ketaylik. Kinoga ketaylik. Klipga ketaylik. San'atga qaytaylik, iltimos. Qaytmaymiz, iloji. San'atdan kechdi. Yo'q. Yo'q. San'atdan kechdi. Men so'radim. Firuza opam ketamiz bo'lsa, qaytib kelmasin, kerak emas bizga deyishdi. Shu bir tog'ora tabaka hozir bo'lmali. Nima edi? Nima edi? Qaysi kino bordi? Sizda qarasa tong qolib qoladi-yu. Boshlaq qilib ko'rsatib beringlar ekranda. Montaj qoraylik. Montajda chuppa-chup yo'qolib qoladi-yu. Sotgan bo'lib-a? Agar sota olmasangiz, pulini berib, o'zingiz olib ketasiz. Menmi? Ha. Bundan ko'ra pulini berib qo'ya qolaman uka. Yuring, gaplashing klientlar. Bu issiqda tura olmayman bozorda. Bittasini tortamiz. Necha pul bo'ladi? Keyin men yurayotgan odamga majburlab sotasiz. Zo'rga sotdim. Iloji yo'q. O'zing 10 ming so'mlik bering dedi. Aldab suvda 30 ming so'mlik sotib yubordi mana u xotinga. Hali uyga borib tortib ko'rsa to'g'ri kel, tarozini ham yaxshi tushunmayman. Ana artist boplab yubordi desa kerak hali. Ana, mana 60 mingdan yetdi. Yo'q, yo'q. Siz 70 mingdan hisoblabsiz-da, 60 mingdan hisoblang. 10 mingni o'zingizga olib qolmoqchimisiz deyman-da. Yo'q, u sen sirli emas, knopkali. 16 ming. 16 ming so'm. 16 ming bo'ldi. 1600 so'm bo'ldi. Yo'q, men bitki bitta nol qo'yish kerak. Eh, opamas. Shunaqa qilib 16 ming so'mlik. 16 ming so'mlik bo'pti. Endi buni qarang. Solamiz va sotamiz. Ko'chada majburlab sotmasak bo'lmaydi, pul ishlash kerak-ku. Bitta to'yga qanchaga chiqasiz o'zi? Bas. Barakasi uchadi, aytib nima qilaman? Qiziq bola ekansiz. Sekin-sekin men. Ho. Voy, o'zim o'rganay mana. 16 ming so'mlik xolajon. Hozir totdim. Tarelkaga qilib beraymi? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Ana, ko'rdingizmi, boy urushyotdingiz opani. Hamma klientlarim olib qo'ydi. Aynanib keting mana. Buni qanaqa qilib kesib bo'lmaydi. Ha. Bering, men o'zim kesib, o'zingiz qilib bering. Ana, uyat. Bitta tabakani to'xtatib olmadingiz. Sobira olmadingiz-ku, sotganingiz bilan. Ko'rdingizmi? Zato sotdim. Xudo oy, ana. Nima sepib beray? Cho'michmi? Ha? Ha. Voy endi chi? Xizmatchilikda opajon. Ko'rdingizmi, xafa qildingiz. Iplonmadingiz. Chet elliklar kelibdi. Qaysilarni bilasiz? Tabaka, I love you. Tashkent, welcome to Tabaka. Sating, qani? Welcome to Tabaka. Стоит 100 грамм 6 тысяч, 300 грамм 18, килограмм 60. Будете? Давайте посидите сюда. Все я приготовлю вам. Салатчики, чай узбекский, натуральный, зеленый чай. Там лепешки, вот такой табака красивый. Не надо посмотреть, сразу кушать надо. А если мы захотим, что же да, принесу, давай. Все принесу. Да, давайте, давайте, приходите. Манти найдем. Сейчас приготовлю манти. Сразу приготовлю. Давайте. Но хаты гармаки, ну хат шураки есть. Там нарин есть, шашлык есть, табака есть. У нас все есть. Мехр тоже есть, мехр. Все есть. Идемте. Allah şamanla bize. Kırdız mı? Artlıgın fayda verdi. Artlıgın fayda verdi. Kanayla hizmet kılayım. Bari. Gelin.
Voy, telefonum olsun, mazayın bunu nasıl etmekçi ben Mahbuba. Voy, Mahbuba gelmemiş. Voy, gelmemiş. Voy, telefonum olsun. Voy, ne oldu? Voy, gelmemiş. Anı Firuzen, çe Firuzen. Ben nanımın çeyri kırkladı. Voy, ne oldu? Nanı izi kırkladı. Tabakını satıp satıp, yanımda şaşırdım. Diye battı. Ay, somsam, kendi somsa diye battı. Ben düşünmeyeyim ben bunu. Voy, Firuz sattı mı? Ben bankörde kırkladı. Gramya karamasam, daha karap koysam, gramya karam yaptı. Sat yaptı mı, yaptı mı? Boy, yuvatkeni kurdum, satkeni görmedim. Yuvattı, yuvattı, uzun bombalak mısın? Ay, uşancım bombalak mısın? Başım bombalak mısın? Düşünmeyeyim ama ki. Pişip gelse menge kança, o bitki. Düşünmeyeyim ama bu ben demek ki oturttum. Vay, o sata diyem, yey diyem, sata diyem. Koy sen çeyi, şunu diyem, koça pat bulayım mı? Vay, ula. Düşünmeyeyim ama. O kadar kamera ki, kamera ki. Vau, yep, yep, maktab, maktab sat etkili. Siz çıkma gelin. Şaşlı yuvattı, somsi gitti. Şirin çoya kılıp, içkeni kurdum ana mındaya kılıp. Bana bunu da yakın işte. Ancasını satıp koydum dedi, yok az telefon kıldım ben. O şu anca telefon etken kendisi, gıybetçili. İkilin ya birbirine bak. Vay öyleydim ben, haydi yapsın mı? Ha? Kimle gelmeyeceğiz? Şu için. Ne gıybet kıldım? Ha telefon kılaman o miysen, telefon kılaman o miysen hadi. Kamera yesin. O şu ancın semir git yaptı da o. Semir git, kamera diyete kısın. Ben yokşa yürsün, diyete kısın, çali yürsün. Vay vay. Gel vay bu. Ne mi? Vuruşmakçı mısın benim bilen? Vuruşamam de, orta bakım. Bağırın, onu da tabi kes satayım. Ketemem. Bağırın ketin. Hiç kim işlep durgayın sizi? Bağırın ketin, ketin. Haydadın yansınlar. Haydadım. Ben hazır bağırıp Firuze'yi haydayım, karakter. Oldu, kol izden kegenini kılayım. Ketim, tam öyle bittesin. Cüde yakşı. Bada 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 arız mübarek. Ayak kolum çakkanlığını koruyabısınlar mı? Ot çakınıydı ya, ot, ot, oturayım. Firuze apı beyin malol sizde akışlap karorayım. Ben karab durum ben. Oğulap getirdik elde boyunca akışlap kalama. Akışlap kalayım. Peki satıp durayım. Yok satmayayım ben. Olaman desem satmayayım ben. Hazır ki bana birazdan foyda köpçilik klient geldi. Çetellikler. Aldap satayım şaşırıp başlayayım. Vay Özbeyle hiç kaçan aldamayken cim oturun ya. Aa, ana, ana. Hani hoş kepsiler, hoş kepsiler. Hoş kepsiler. Non kayırdı, non. Non, hadi zaten. Bir şey bitti, bir yaka bitti. Boldu, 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 boldu. Vay vay ya. Vay ey. Hazır. Firuze apa. Satayılık bir yaka geleyin. Satayla karın klient gitip kaladı. Oy ay. Apa bolin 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 klient gitip kaladı. Gitip kaladı. Gitmeyin size. Bana hazır. Oy. Ana. Gitti mi? Gitti. Ana. Mahkum edilsin. Yürüyün gitaylık. Sizi başınız baloge kop gitedi ben şimdi. Boru. Benim çeçik karzım bu gitsem kere hazır bu pazarda yürü kalın. Çakırın, İngilizce yapırın. Welcome to tabaka, welcome to tabaka. Çakırın bana zaman olan. Tüm tüm tüm, hazır ne arkada gelirge var diye. Uçuyuz yapma. Ne ana, ana, ana. Tarazın üstte durup da. Neş böyle buldu sabahınız mı? Yok. Sabahın. Ne sanıyordu bunu ne sanıyordu? Tarazın üstüne alayım. Ha. 15 mi? Ha. Hazır. Rüyam 15 mi? Klient keladi dedim ku sizga. Hozgina sabr qilish kerak uka jonim. Qarang-a, bilmagan ekanmiz. Konnichiwa. Tabakka, tabakka. Xo'roz. Ha? Yordam bersiz, oxirigacha yordam bering. Hamma balani boshlagan siz bo'lasiz. Albatta. Boshda yo'q deyish kerakdi, rost bo'lmaslik kerak-da. Men bilmadim deyapman-ku. Kimga edi tabakka? Rahmat, красивый, красивый. Намасте. Ку-ку-ку-ку, табака. Чикен, чикен, чикен. Мири Индия. Най-най-най-най-най-най. Чикен. Ой, не знаю, балам. Е. Чинча, уйна верда, сынча. Чинча, уйна верда.
qo'ydi. Chicken. O'yna bermay olmasak ham foydasiz. Voy tovba. Til bilmasang ham qiyin ekan. Feruza opa bir gap aytdingmi? Xo'sh. Aql o'rgatish juda ham zo'r. Zo'r. Lekin chetda turib aql o'rgatish oson. Ay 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 ay. Ay voy o'layna juda qiyin ekan bu. Keling bir battle qilamiz. Iya. Qo'shiq bilanmi? Qo'shiq emas. Qo'shiqdan ham yiroqman. Sotib ko'ramiz tabaka. Ikkita bir xil olamiz. Sotib oson deb o'ylayapti shekilli aka. Yurib sotamiz. Qani kim amallar ekan? Xo'sh, qani kim birinchi sotar ekan? Feruza opami yoki Kamina Sardorbek? Ko'ramiz. Ne kullarni ko'rmadim. Olasmi? Menga qarang, tabaka oling. Men boladan oldi sotishim kerak-da. Olib turing, kim pulingizni qaytarib olib beraman. Ana, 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 haqiqatni ochiqladik. Ana. Shunaqa bo'ladi. Tabaka olasmi? Oling. Keyingi safar. Shu yer xotinga sotishim kerak-da. Tabakalar bor. Tabaka 20 ming. Olasizmi? Yo, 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 to'xtang. Uni opaniki ham nima qilasiz? Erkak kishi erkak kishini poddershka qilish kerak. Buni oling. Kimnikini? Ana. Manikini. Voy! Mana. Oling, oling. Yo, yo, mana bularnikini olib o'tiraman. To'xtang mana. Mana paketi, mana salfetkasi. Rahmat. Tarelkasini olib olaman. O'sha yerga berib ketasiz, xo'pmi? Qanaqasi bo'ldimi? Yo, adolatdan emas. Mana bu sizniki. Soting endi kerak bo'lsa, ko'rdingizmi? Berdingman. Sotasiz. Siz sotasiz. Sotasiz. Siz sotasiz. Sotuvchiman emas siz. Siz siz. Battlmi? Battl. Kim yutdi? Yo, siz adolat hali boshlamagandi. Xaloyiq odamlari, odamlar. Men sotdimmi birinchi? Olingman buni soting. Sot o'zingiz. Sotasiz. Agar sotmi? Sotaman. Bir yaqqa ber sotaman. Ber, ber pulni ham. Bor. Soting. Sirbatdan. Vidushilikda ham o'zim qaraman. Sotasiz. Bundan keyin tosh su tarozida vidushchi boshlovchi Feruzaxon Meliboyeva. Kostyumga chaqirganimga rahmatmi shu? Mashi rahmat. Menga umuman qiziq emas. Menga qiziq. Kim tabaka oladi? Bo'ldi ko'p gap. Hammasini sotasiz. Bo'ldi ko'p gap. Tabakam 20 ming opajon. 16 ming pulim bor deydi. Bo'ldi, bo'ldi, beraman sizga, beraman. Aylanib ketib, sog' bo'ling. Ana endi. Ko'ngli keng bo'lish kerak. Ana endi tog'onani oldiga ketdi. Ana endi. Sotmasdan tugatmaymiz ko'rsatuvni. Opa bo'ldi endi. Opa bo'ldi endi. İşte bu turadi endi. Hazil ham shunaqa bo'ladimi? Butun xalqning ichida men bilan tortishib, men birinchi sotdim. O'zingiz chida olmadingiz. Biroz jiddiyga olib, men bilan urushib ketdi, lekin men hazillashib kulib turgandim. E'tibor berib qaranglar kabi. Yo'q, men bu balani sinab ko'rdim. O'libdimi endi? Shuni ayting. Opa uka urushsa endi bozorda. Ishon ayting. Lekin bozorda urush bo'lmasa bo'lmaydi. Bozor urush janjali bilan qiziq. Bu sodaga o'xshab ketadi-yu, lekin o'ziga yarasha san'ati toshi qattiq deydi-ku. Ishi qanchalik mushkul ekanligini sezdim. Bir minutda yig'lab berishni o'ylab ko'rdim. Dod faryod qilishni nima qildim, sezdim. Oxirgi sahna ko'rinishda o'zim tutona olmadim. Butun vujudim mashtim kelib qoldi-de. Ana, bir kun ham tugadi. Peshonadan terlar oqdi. Oqdi. Kasbning mashaqqatlari zavqi qanaqa ekan opaginam? Sardor. Gapiring. Tilim lol desam, pishirib, sotib, yana hali yeb qo'yib ketib qolmadimmikin deb qo'rqdim. Qarab-qarab qo'ydingizmi? Qarab-qarab qo'ydim. Boshida umuman savdo bo'lmadi, ko'rdingiz. Hozir sota olmasam-chi, hech kim mendan narsa olmasa-chi deb sharmanda bo'lsam-chi deb o'ylab qoldim ham. Hamma hayron, shu aktrisami yo boshqami deb qarab ketaverdi. Kim aytib, qarab ketguncha olib ketsang bo'lmasmi dedi. Bugun ham biz ikki soha vakilini kasbini alishtirdik va qiyinchiliklarini tottirib ko'rdik. Shunday ekan, o'sha gap har yerni qilmang orzu. Har yerda bor ekan tosh u tarozi. Kelgusi sonlarimizni kuzatishda davom eting, chunki Feruza opa kabi eng zo'r san'atkorlarni chaqiramiz, sinaymiz. Kamina Sardorbek esa bunday ishlarga tayyor. Omon bo'ling. Qochinglar Sardorni ko'rsanglar.